Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlar, barchalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolaman. Bugun kechqurun finalimiz, hammalaringizga omad tilayman. 156 dona biletimiz qolgan. Kim bilet olmoqchi? 500 rubl bilet narxi. Главни Приз 2 Mercedes Benz, undan tashqari $500 100 ta pul konvertlari bor. 500 rublni ekranga tashlang, Sbergan bilan Ватсап приязни qilgan barchalaringizga omad tilab qolaman. Ertaga uyqudan turib gapirib ketdim. Bitta bilet anzarana, bitta 156 taqatda haqqingizga xudo xolasa bugun oqshom chat o'tkazaylik. Hammangizga omad tilayman, xayr olsangiz ham joningiz sog' bo'lsin mana bitta bilet. Assalomu alaykum do'stlar, aziz assalomu alaykum barodar, xush o'ngatdim. 1 soat 56 donaydiga bilet mundagi ekan. 1 takta bilet bilgan, xudo qo'qat imsha final shay hamma tomon omad mehmon, narxi bilet 500 bo'l. 2 ta Mercedes Benz C class bar $500 hastay, satta ploy konvertatsiya qilgan. 1 takta bilet bilgan, mana Sberbank Ватсап приязни надорат. Hamma tomon omad mehmon. He's a boy, got money in a bank on. Ready for roll and blaze up this tank on. Got the girls from Jamwan to Hong Kong. The girl them champion. He's a boy, got money in a bank on. Ready for roll and blaze up this tank on. Got the girls from Jamwan to Hong Kong. The girl them champion. Godfather, man a OG. Man a half humble, man a bossy. King around the rhythm like it's all free. Bossy, house on the coast. So long it doesn't know me. I'm sticking at my kids like I'm bossy. I fly around the world cause I'm bossy.